Aziz va mehribon opajonim Umida opa, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugun siz uchun qadrli bo'lgan insonlar, singlingiz Mohinaxon hamda ukangiz Mir Azizjon nomidan siz uchun ajoyib va samimiy dil izhorlarini o'qib yetkazmoqchiman. Bu muborak kunda yaqinlaringiz siz uchun uzoq umr, sihat, salomatlik, mustahkam sog'lik va farovon hayot, hamisha oilasining g'ururi bo'lib qolishingizni Yaratgandan so'raydilar. Singlingiz Mohina opa sizga o'z minnatdorchiligini bildirishini, sizning oq ko'ngil, sirdosh, mehribon inson ekanligingizni alohida ta'kidlab o'tishimni aytib o'tdilar. Miraziz aka esa sizni nafaqat yangasi, balki akasining eng yaqin tayanchi deb bilishini, sizga doimo hurmat va ehtirom bilan qarashini aytib o'tishimni iltimos qildilar. Ushbu tabriklarni esa singlingiz Mohina opa nomidan qarshi olasiz. Aziz, mehribon, oq ko'ngil Umida opam. Bugun oilamiz uchun juda qadrli inson, ya'ni sizning tavallud ayyomingiz. Shu go'zal kunda sizga o'zimning eng samimiy tilaklarimni bildirmoqchiman. Siz oilamizning faxri, suyanchi, mehr-muhabbatini o'zida jamlagan qalbi pok, niyati ezgu ayolsiz. Barchamizga, ayniqsa mening 2 farzandimga ona mehrini bera olayotganingiz, ularni tarbiyalab, yuragimdagi eng katta orzularimni ro'yobga chiqarayotganingiz uchun sizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Baxtimizga hamisha sog'-omon bo'ling. Siz faqatgina mehribon yangam emas, balki eng yaqin sirdoshimsiz. Dardimga quloq tutadigan, quvonchimni baham ko'radigan, o'z yaqinlariga chin qalbdan mehr bera oladigan shunday inson bilan yonma-yon yashayotganimdan mamnunman. Turmush o'rtog'im Mir Aziz aka ham sizga bo'lgan ehtiromini bildirib, chin yurakdan samimiy tilaklarini yo'llaydi. U ham sizni nafaqat yangasi, balki o'zining opa-singlisidek, o'zining eng yaqin insonidek ko'radi. Baxtimizga hamisha sog'-omon bo'ling, opajon. Zamon og'ir, dunyo murakkab. Yashayapmiz yurakni aldab, tashvishlar ham bo'larda bir gap. O'zingizni ehtiyot qiling. Mayli hayot azobga solsin, dard degani domiga olsin. Dunyolari boshidan qolsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Mana yashab yuribmiz biz ham, bosilgaydir iztirob iz ham. Tug'ilgansiz bir marta siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Har umrning bordir yoz qishi, tugamaydi hayot tashvishi. Juda yaqin oyning 15i, o'zingizni ehtiyot qiling. Goh do'stlardan ko'nglingiz og'rir, hamma sizdan tortganday bag'ir. Oilangizga keraksiz axir, o'zingizni ehtiyot qiling. Farzandlar ham borar ulg'ayib, yashamang hech ma'yus mung'ayib. Qani opa, bir qo'ying jilmayib, o'zingizni ehtiyot qiling. Go'zal yashang shudir tilagim, umid birla shivirlar labim. Iltimosim, o'kinch talabim, o'zingizni ehtiyot qiling. Odamlarga boqasiz kulib, deysiz uning zarra gardi yo'q. Qo'ying opa, kimni dardi yo'q, o'zingizni ehtiyot qiling, ehtiyot qiling, ehtiyot qiling. Ushbu tabriklarni esa ukangiz Mir Azizjon aka nomidan qabul qilasiz. Yangajon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Har doim mehribonligingiz, oq ko'ngilligingiz, samimiyligingiz bilan oilamizga fayz berib kelyapsiz. Meni ukangiz sifatida ko'rib, yelkadosh bo'layotganingiz uchun, yordam berayotganingiz uchun, hurmat qilayotganingiz uchun chin yurakdan minnatdorman. Sizga mustahkam sog'lik, baxt, oilaviy tinchlik va farovon hayot tilayman. Doimo shunday ezgu qalbli inson bo'lib qoling. Shunday go'zal kunda Allohim umr yo'lingizni yorug', baxtingizni doimiy, salomatligingizni mustahkam qilsin. Yuzingizdan kulgu, qalbingizdan shodlik arimasin. Hayot yo'lingiz doimo omad va quvonchga to'lsin. Siz nafaqat oilaning katta kelini, balki haqiqiy mehr va oqibat timsolisiz. Opa-singil kabi do'st, sirdosh bo'lib har doim yaqinlaringizga mehringizni ulashib kelayotganingiz tahsinga sazovor.
sizga bo'lgan hurmatimizni va minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Bugungi kunda dunyodagi eng yaxshi tilaklarni bildirmoqchimiz. Hayotingiz doimo baxt va shodlikka to'lsin. Farzandlaringizning kamolini ko'rib, ularning muvaffaqiyatidan faxrlanib yashash nasib qilsin. Har doim oilangiz baxt va saodatga to'lsin. Hamisha duolar va ezgu tilaklar bilan birga yashang. Bizni o'z ukangiz va singlingiz kabi ardoqlab, har doim e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatib kelayotganingiz uchun tashakkurlarimiz bo'lsin. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga hamisha omon bo'ling. Mening mehribon mehrligim, tanhogina qadrligim, matonatli sabrligim, jon opam, jonim opam. Yuzlari to'lin oyim, o'zimning gulchiroyim, ipakdek ko'ngli muloyim, jon opam, jonim opam. Tong misoli beg'uborim, yolg'izim betakrorim, gul rayhon bahorim, jon opam, jonim opam. Dildan yaxshi ko'rganim, doim holim so'rganim, onam kabi yaqinim, jon opam, jonim opam. Mening mehri giyoyim, qalbi esa daryoyim, dunyo ichra dunyoyim, jon opam, jonim opam. Qoshi qaro kunduzim, oyu quyosh yulduzim, mehru ummon dengizim, jon opam, jonim opam. Shirin zabon dilkashim, dardimga chin dardkashim, haqiqiy do'st, sirdoshim, jon opam, jonim opam. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deya, hurmat va samimiyat ila yaqinlaringiz Marazizjon hamda Mohinaxon opa nomlaridan ushbu dil izhorlarini Shoyat Shuhratovich o'qib yetkazdi. Hamisha yaqinlaringiz baxtiga omon bo'ling. Opajonim, opam benim, siz borki bor nurim ziyon, doraydimi mening dunyom, mehribonim mehri giyon, opajonim, opam mening, opajonim, mehribon gulim mening, opajonim mening, izlasam yo'lim mening, opajonim. Yupanchig'im panohimsiz, opajonim, opam mening, shukur demang har bir onam, sizdayam bor opajonim, shirin so'z, shirin zabonim, opajonim, opam mening, opajonim, mehribon gulim mening, opajonim mening, izlasam yo'lim mening.
opajon